qishloq xo'jaligining boshqa tarmoqlari kabi pillachilikda imkoniyatlardan samarali foydalanish qishloq joylarda aholi bandligini ta'minlash tarmoqning eksport salohiyatini oshirishga turtki bo'lmoqda darvoqe joriy yilda eksport hajmi 86.7 million aqsh dollariga yetkazish ko'zda tutilgan bu albatta pilla yetishtiriladigan mavsumlarga bevosita bog'liq soha vakillari odatda 2-3 mavsum pilla olgan bo'lsalar <laughs> surxondaryolik pillakorlar to'rtinchi mavsum hosilini yetishtirdilar vohada ayni kunlarda amalga oshirilayotgan uchinchi va to'rtinchi qurt boqish mavsumida 6114 qutidan 244560 kg tirik pilla yetishtirish ko'zda tutilgan bunda albatta kasanachilar ham o'zlarining munosib hissalarini qo'shib kelmoqdalar termiz tumanimizda 309 gektarlik tut plantatsiyalarimiz bor undan tashqari 2022 -202 yilga 20 gektar yangi tut plantatsiya barpo qilamiz mana e, 309 yuz to'qqiz gektarlik tut plantatsiyalarimizda to'rt yuzdan ortiq zivinochlarimiz bor 50 sotixdan 1 gektardan bo'lib berilgan hammasiga hammasi bo'lib olinganlar ichidan ekinlar ekib daromad olishyapti undan tashqari o'tinlardan daromad qilishadi va 1 yillik mehnat stajlarini olyapti 25 yillardan beri o'zim qurt olib qurt boqib kelyapman Hozir bir marta boqardik hozir yiliga 3 martadan boqyapmiz sharoitlar hozir 3-4 yildan beri yaxshi bo'lib qoldi mana yaxshiliklarni boqyapmiz mana dastalarimizni qilib berishdi terish ham oson boqish ham oson bunda uch to'rt yildan beri shu namuna mahallasida birinchi bo'lib mana planlarni bajarib kelyapman mana uchinchi mavsumda ham boqib qo'ydim mana pallalar tayyor oilaviy qiziqib boqamiz bunda juda oson bo'lar ekan soha rivojiga shuningdek hududlarda tashkil qilingan tut plantatsiyalari hamda ularga yaqin joylarda barpo etilgan maxsus qurtxonalar faoliyatining ham alohida o'rni bor 2020 ming yigirmanchi yilda surxondaryo viloyatidagi mavjud tutzorlar 2833 gektarni tashkil etgan bo'lsa qo'shimcha yana 623.7 gektar yangi tutzorlar barpo etilishi natijasida jami tutzorlar 3456.7 gektarga yetkazildi bu esa 3 4 mavsumda ham sifatli pilla yetishtirishga sabab bo'lmoqda ayni vaqtda surxon vohasida ipak qurti parvarishining 4 mavsumi qizg'in davom etyapti ularning asosiy qismi 4-5 yoshda bo'lib oldi qurtlar dastaga chiqib pilla o'rashga kirishdi aytish lozim bundan 4-5 yil avval xomashyoning yetishmasligi bois ipakni qayta ishlash korxonalari 1 yilda 3-4 oy davomida faoliyat yuritgan so'nggi yillarda sohaga qaratilgan alohida e'tibor ya'ni tut plantatsiyalarining ko'paytirilishi va ipak qurti urug'ining mahalliylashtirilishi natijasida hozirda korxonalarning uzluksiz ikki smenada ish olib borilishi ta'minlandi bu esa doimiy ishchilar sonining ortishiga xizmat qilishi barobarida ipak mahsulotining hajmi keskin ko'payib sifati yaxshilanishiga ham sabab bo'lmoqda bahorgi e, mavsumdan farqli o'laroq e, kuzgi mavsumda ya'ni takroriy mavsumda bu ipak qurti urug'lari xonadonlarga yarim qutidan bo'lib beriladi yarim qutidan bo'lib beriladi demak bu bizga 10 mingdan ortiq xonadonni boquvchilarni kamida ish bilan ta'minlashga xizmat qiladi Ya'ni bitta muhim jihati o'sha e, takrorlikda yetishtiriladigan ipak qurtlarimizni urug'i e, o'zimizda tayyorlanyapti bu ham bizda xitoy davlati bilan o'zaro hamkorlikda amalga oshirilayotgan yangi ishlarimiz biri hisoblanadi yana bitta narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak ikki ming yigirma ikkinchi yildan boshlab surxondaryo viloyatida yetishtiriladigan ipak qurt urug'larini to'liq mahalliylashtir ya'ni lokalizatsiya qilib faqat o'zimizda yetishtirilib butun viloyatimizda ipak qurt urug'larini o'zimiz ta'minlab berish imkoniyatiga ega bo'ldik ipak mahsulotlari eksporti hajmi ham tobora ortib boryapti o'zbek ipak sanoati uyushmasi tizimidagi surxondaryo viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan korxonalar tomonidan ikki ming yigirmanchi yilda olti million uch yuz ming aqsh dollari miqdoridagi mahsulot xorijga eksport qilingan bo'lsa joriy yilda bu ko'rsatkichni sakkiz million ikki yuz ming aqsh dollariga yetkazish rejalashtirilgan e'tiborlisi eksport geografiyasi ham kengayib boryapti bugungi kunda xitoy xalq respublikasi turkiya davlati fransiya va italiya rossiya federatsiyasi hamda tojikiston respublikasi kabi davlatlarga ipak mahsulotlari eksport qilinmoqda